Assalamu alaikum, muhtaram azizlerimiz. Avvalo Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sano, sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durudu salovatlarimiz bo'lsin. Sizlar bilan Hazrati Sufa Allayor bobomizning Sabotul Ojizin kitoblarining Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashish va piri komil bir piri komilni oxtarishlik mavzusini bayonlarini o'rganayotgan edik. Demak, agar sof bo'lishni xohlasangiz, ko'nglingiz va qalbingiz va ibodatingiz hammasi sof bo'lishini xohlasangiz, nima qiling dedi? Tariqa Mustafodan bir qarich ham chiqmang, tashqariga chiqmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'rsatgan ko'rsatmalariga to'liq amal qiling. Amal qilaveringu, lekin amalga ham suyanib qolmang dedilar. Ha? Bu mavzuni ham o'rgandilar, o'rgatdilar. Ahli sunnat va jamoat yo'lini bizga bayon qilib bergan ulamolarimiz bizga sunnatni qanday ekanligini to'liq bayon qilib berdilar. Shu ahli sunnat va jamoat yo'lidan tashqariga chiqmang dedilar. Shu yerda mavzu shunga aloqador bo'lganligi uchun mazhab haqida ham yana bir to'xtalib o'tib ketsak. Atrofdan boshqa holatlar bilan ham bu mavzuda gapiryapmiz. Aynan shu kitob o'qiyotgan joyimizda aynan mana shu Rasulullohga ergashish borasida biz Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhiga ergashishligimiz Rasulullohni qo'yib ergashishmi? Shu mavzuda o'zimiz bir mulohaza bilan yana bir yoritib o'tib ketsak, inshaalloh hammamizga manfaatli bo'ladi. Bu mavzuni aytib berish uchun Hazrati Imom Malik rahmatullohi alayhining Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhiga bergan ta'riflari va shu ta'rifning sababi haqida bir mulohaza qilamiz. Imom Azam rahmatullohi alayhini Imom Malik rahmatullohi alayhi shogirdlari, u kishining yaqinlari so'rabdilarki, Imom Azam qanday odam ekan desalar, mana shu ustumni ko'rsatib, temir ustumni ko'rsatib, agar shu ustumni tillo desa, o'sha Imom Azam tillo desa, tilloligiga dalil keltirib bera oladigan darajada odam ekan degan ekanlar. Qoyil qolganligidan gapiradi bu gapda. O'sha qoyil qoldirgan narsa nima bo'lgan? Qoyil, o'shachi bugun mavzuda sal chetlashgan bo'lib, chetlashgan, bas, aynan mavzuimizga aloqador. Shu voqeani bir o'rgansak. Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhi bilan Hazrati Imom Malik rahmatullohi alayhilar bitta zamonda deyarli bir zamonga yaqin yashaganlar. Imom Azam rahmatullohi alayhi yoshlari kattaroq, lekin bir zamonda yashaganlar. Yoshlari kichkina bo'lsalarda bir zamonga yashaganlar. Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhi Kufada yashaganlar. Kufi deyiladi. Hazrati Imom Malik rahmatullohi alayhi Madina Munawvarada yashaganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarining bir to'plami Muvatto degan kitob yozganlar. Bu Muvatto haqida avval ham bir aytib o'tdik. Yevropa, Fransiyalarni hozirgi paytdagi konstitutsiyaviy qonunlari aynan Hazrat Imom Malik rahmatullohi alayhining ana shu Muvatto kitoblaridan asos qilib olingan ekanligini ko'p ulamolar aytib beradilar. Xo'p, demak, mana shu Muvattoni yozgan odam Madina Munawvaradan tashqari bir marta umrlarida bir marta haj qilgan ekanlar, shu hajga borgan ekanlar. Boshqa payt Rasulullohning yashab turgan zaminlarni tark etmagan ekanlar. Undan tashqari Rasulullohning jasadlari, muborak jasadlari dafn qilingan shaharda men ulovda yurmayman, beodoblik bo'ladi deb umuman ulovga chiqmagan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini aytmoqchi bo'lsalar, betahorat aytmaganlar. Bu Imom Malik rahmatullohi alayhi haqida. Endi mana shunday taqvodor, mana shunday ilm egasi, mana shunday komil inson Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhi haqlarida aytadilarki, shu ustunda agar tillo desa, tilloligini isbotlab berar ekan deyaptilar. Biz o'zimizni tilloligiga dalil keltirar ekan deb haligi arabiy nima biz o'zbekcha qilayotganda shuni tillo desa sizga tilloligini isbotlab berar ekan. Shunaqa olim odam ekan deyapti.
qanday bo'lgan desa, hazrati imom azam rahmatulloh alayhi ko'p hajga borganlar, shu hajga borganlarida bittasida o'sha madina munavvarada birga yo'liqqan ekanlarda ko'rishgan ekan va o'z o'zidan o'sha uzoqdan eshitgan gaplari orqali hazrati imom molik rahmatullohi alayhi hazrati imom azamga 3 ta savollarni tayyorlab turgan ekanlar. Bahs bu gap bu degan hazrati imom molik rahmatullohi alayhi bilan imom azam rahmatullohi alayhining o'rtalarida bahs bo'lgan. Bu bahsni tushunishlik uchun oldin o'sha imom azamning qarashlari va imom molikning qarashlarini bir o'rganib olamiz. Butun ahli sunnat va jamoat ulamolarining hammalari, ikkalalari ham ahli sunnat deymiz, ahli sunnat va jamoat e'tiqodida 4 ta mazhab bor. 4 ta mazhab boshlari shu nimalar? Hozir aytgan imom molik, imom azam, imom shofiy va imom ahmad ibn hambal. Ahli sunnat va jamoat e'tiqodiga muvofiq agar bir masalani bizga ko'ndaling bo'lsa, birinchi uning javobini nimadan oqtaramiz? Qur'ondan oqtaramiz. Qur'ondan oqtaramiz. Agar Qur'ondan buni bayonini topolmasak, hadisi shariflardan oqtaramiz. Endi hadisi shariflardan ham topolmasak-chi? Birinchi o'rinda Qur'on turadi, ana ikkinchi o'rinda hadisi sharif turadi, uchinchi o'rinda ijmo turadi. Ijmo. Shu ijmoda Imom Azam bilan Imom Molikning qarashlarida farq bor. Imom Molik rahmatullohi alayhi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada yashaganlar. Madina Munavvarada Baqi qabristonida 10 ming atrofida sahoba bor. 10 ming sahoba yotibdi. Demak, Madinai Munavvarada 10 ming sahoba bor. Shuning uchun ijmo qilishlik, shu Madinai Munavvaradagi sahobalar ijmo qilgan bo'lsa, Madinai Munavvaraning ulamolari ijmo qilgan bo'lsa, shu masalani olamiz dedilar. Imom Azam rahmatullohi alayhi aytadilarki, Qur'on, sunnat, undan keyingisi ijmo. Ijmoni holatini kengroq oladilar. Madinai Munavvarada emas, balki butun dunyo ulamolari, butun dunyo musulmonlarining ijmosi dedilar. O'rtadagi farqni bildingmi? Ijmo deganda gap yo'q, lekin ijmoni Imom Molik Madinaga xoslayaptilar, Imom Azam butun dunyoga xoslayaptilar. Bitta farq shu. Endi ikkinchi farq, Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhi endi kelajakda bo'ladigan, hozir bo'lmagan, balki endi sodir bo'lib qolishi mumkin bo'lgan masalalarni ham fatvolarini berganlar, javoblarini. Oyat hadisdan keyin nima qilib chiqib javoblarini berganlar. Hazrati Imom Molik rahmatullohi alayhi esa javob bermaganlar. Bu voqea sodir bo'ldimi? Ayo bo'lgan yo'q. Bo'lsa kelasan deganlar. Aytmayman javob deganlar. Bir voqea sodir bo'lib, buna bo'lsa ki, ertaga palonda bo'lib qolsa nima bo'ladi desa, bo'ldimi deganlar. Yo'q, bo'lmadi deb bo'lsa kelasan deganlar. Aytmayman deganlar. Tushundirishga. Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhi bo'lsa, u kishi shogirdlari bilan endi kelajakda bo'ladigan bo'lib qolishini ehtimoli bor bo'lgan masalalarni 60 mingtasiga javob aytgan ekanlar. Bu degani ikkala mazhabni fatvolarini bunday solishtirganda shu sohadagi farqni o'zi bo'lsa 60 mingta masala ko'p bo'ladi. Mazhabi Hanafiyda. Tushunarli bo'ldi. Demak, ikki xil qarash. Bir voqea hali sodir bo'lmagan bo'lsa Imom Molik javob aytmas ekanlar, Imom Azam rahmatullohi alayhi javob aytar ekanlar. Uchinchi farq, Hazrati Imom Molik rahmatullohi alayhi bir masalani hadis bilan isbotlab dalil fatvo aytar ekanlar. Imom Azam rahmatullohi alayhi bo'lsa bir masalaga ham naqli, ya'ni oyat yo hadis, naqli hadis yoki oyatni keltirib turib, orqasidan qo'shimcha sifatida aqliy dalilni ham keltirar ekanlar. Buni fikr dedi, ra'y dedi. Shuning uchun Hazrati Imom Azam rahmatullohi alayhining shogirdlarida fikrni uyg'otadigan, fikrlash qobiliyatini nima fikrlaydigan tomonlarga ham alohida diqqat qaratilgan. Lekin bu uzoqqa eshitilganda Imom Azam nima? Imom Azam fikr bilan masalaga javobni faqat fikr bilan javob beradi degan fikrlar ham paydo bo'lgan. Demak, uchinchi farq, Imom Molik rahmatullohi alayhi oyatni o'z oyatu hadisdan shunday javob aytadilar, Imom Azam rahmatullohi alayhi oyat hadisdan bilan tashqari qo'shimcha sifatida unga aqliy dalil ham aytadilar.
Shu uchta narsada Hazrati Imom Molik rahmatullohi alayhi Imom Azamga savol bergan ekanlar. E'tiroz. Siz nima uchun? Siz nima uchun deyaptilar Imom Molik rahmatullohi alayhi. Siz nima uchun qiyosni Madina Munavvaraga xoslamayapsiz? Butun dunyoga xoslayapsiz. Holbuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada yashaganlar. U kishining sahobalari ham Madinada, Baqiy qabristonda 10 ming sahoba yotibdi. Siz nima uchun ijmoni butun dunyoga tarqatyapsiz? Din Madinada bo'lgan, ilm Madinada bo'lgan. Demak, ijmo Madinadan chiqish kerak. Desalar, Imom Azam rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar. Javobga e'tibor beringlar. Hazrati to'g'ri. Hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madinada yashaganlar. Shu yerga dafn qilinganlar. Haqiqatan nimada 10 ming sahoba bor. Ilm Madinada haqiqatan ham. Lekin mana shu ilm Madinada deganingizga qo'shilmayman. Ilm aynan Madinada o'rda emas, ilm dunyoga tarqagan. Buni men sizga bunday qilib aytaman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hajjatul vadodalik vaqtlarida atroflarida nechta ming sahoba bo'lgan? 110 ming deyilgan bir rivoyat. 140 ming degan rivoyat ham bor. 110 ming bo'lsa, ozini oling 110 mingini. 110 ming sahoba bo'lgan. Madinada nechta sahoba turibdi? 10 ming sahoba. Qolgan 100 ming sahoba qani deganlar? Qolgan 100 ming sahoba qani desalar, ular din tarqatish uchun dunyoga tarqagan. Demak, 100 ming sahobani nimaki yo'q rad qilib yuboramiz deganlar. Bo'lganda ham atrofga ketgan sahobalar qanaqa sahobalar bo'lgan? Atrofga ketgan sahobalar vaqt bo'ldi. Ozon aytib qo'ying, keyin davom ettirib ko'ramiz.